No, esperando lo de ustedes, no me atrevo a poner chaval. No me atrevo a meter chaval de mañana, pero está igual, ¿verdad? Bir yerge biz anadonga Norvetsga bildik, uyi oldiqsinga juda quyosh kechgacha quyosh bo'lgan joy ekan. To'y poy yig'inlarda shu yerga kalavat stol stullarni qo'yib o'tiradigan joy bo'ldi. Bu navesimiz uzunligi 17 metr, mana eniga 7,5 metr bo'lgan. Bu navesimizni tagidan issiq o'tmaydigan qilib plastmassa shifer qilib berganmiz. Bu qalin shifer. Sizlarga ko'rsataman qalinligini. Rangi tagi shunaqa rang bo'ladi. Usti zangor, qizil. Har xil rangi bo'ladi. Tagi shunaqa bir xil rangi. Qalin plastmas shifer og'ir. Bunga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa qilib ko'rasizlar. Joylarga moslab yasab o'rnatib beraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.